Robbim, bandalaring ichida mahzun bo'ldim. Yana chorasiz qoldim. Faqat sen mening najotkorimsan. Mening qalbimdan bu fitnalik bo'lgan dunyoyingni olgan. Menga ham solihlaringni lazzatidek huzurni ato etgan. Bu fitnalik paytda senga itoatda mustahkam bo'lmaganim uchun meni afv et. Meni itoatingda sobit qilgin. Ko'zlarimdan oqqan yoshlarni seni ishqing uchun oqizgan. Ey Robbim, bugun siqilib sinovlarda mustahkam turolmaganim uchun, dunyoyingdagi imtihonlaring uchun ko'z yoshlarim to'kildi. Robbim, meni bardoshli qil. Meni mahzun qilguvchi so'zlarni-yu holatlarni mendan nari qil. Duolarimni ijobat etishingga shubha qilmagan holda, duo qilganlarni duosini ijobat qilaman degan va'dangga ishongan holda qo'llarimni huzuring tomon cho'zdim. Menga nima kerakligini senga aytishim ham shart emas. Chunki qalbimning tub tubidagilarni ham bilguvchi qudratli zotsan.